Toshkent Moskva bilan to'qnashmasligi, ammo suverenitetini urg'ulashi lozim. Bu Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakilining O'zbekistondagi rus tilining mavqeyiga oid so'zlarga ayrim siyosiy tahlilchilar munosabati. Mariya Zaxarovaning bayonoti shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarni tom ma'noda larziga keltirgan mavzulardan biri bo'ladi. Uning so'zlari O'zbekistonning ichki ishlarga burun suqish, O'zbekiston suverenitetiga daxl qilish qadar baho topgan. Aks sadolar mazmunan yakdil. Rasmiy til masalasi suveren O'zbekistonning ichki ishi. Rasmiy Toshkent hozircha jim. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi halicha bu xususda biror bir bayonot bilan chiqmagan. Shunday ekan, bu xususda siyosiy tahlilchilar qanday fikrda? Uning ohangi emas, mana shu bayonotning paydo bo'lishini o'zi o'zbekistonliklarning jiddiy noroziligiga sabab bo'lyapti. Karimov davrida mana shunday bayonotlar Rossiya tomonidan bo'lmasa-da, chunki Rossiya Federatsiyasi Islom Karimovning xarakterini yaxshi bilganligi uchun va mana shunday bayonotlar faqatgina ikki davlatlar o'rtasidagi munosabatlarga faqatgina salbiy teskari effekt berishligini inobatga olib, mana shunday bayonotlar qilmasdi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili nega aynan hozir bunday so'zlar bilan chiqdi? Endi bugungi kunda nima o'zgaryapti? O'zbekiston dunyoga ochilyapti, O'zbekiston diplomatik qoidalarni joriy qilyapti va O'zbekistonning tafakkurida dixotomik oq va qora tashqi siyosati mavjud emas. Bugun O'zbekiston tashqi siyosatida geosiyosatdan ko'ra geoiqtisodiyot, ya'ni O'zbekistonning iqtisodiy, ijtimoiy manfaatlariga urg'u ko'proq berilyapti. Va mana shu fonda Rossiya Federatsiyasining, ya'ni O'zbekistonda rus tili va rus madaniyatini parvarishlashga qaratilgan mana shunday bayonoti bir tomondan tabiiy. Lekin aytganimdek, ikkinchi tomondan bu O'zbekiston ichki ishlariga, O'zbekiston suverenitetiga to'g'ridan-to'g'ri aralashish deb baholanishi mumkin. Chunki har bir davlatni integratsiya qilib birlashtirib turuvchi eng asosiy muhim institutlardan bittasi bu til. Ya'ni O'zbekiston aholisi bitta tilni tushunmas va bitta tilda so'zlamas ekan, bu jamiyatda va bu davlatda parokandalik bo'lishi albatta tabiiy. Buni O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchi bo'lish qarori bilan bog'lash qanchalik to'g'ri, qanchalik o'rinli? Ko'pchilik shartlarda bu O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lmaganligi bilan ham bog'lashmoqda. Bu fikrga qisman qo'shilish mumkin, lekin ayni paytda agar O'zbekiston bu ittifoqqa qo'shilganda ham va lekin parallel ravishda til borasida mana shunday qonun tashabbuslari va qonunchilik tashabbuslari bo'lganida Rossiyaning munosabati aksincha yanada jiddiyroq va yanada salbiyroq, agressivroq bo'lishi ehtimoli yuqori edi. Umuman Rossiya bu rus politologlari, siyosatshunoslarning ta'biriga ko'ra so'nib borayotgan imperiya, so'nib borayotgan qudratli davlat. Rossiyaning global ta'sir muhiti, ta'sir imkoniyatlari hattoki postsovet hududida ham jiddiy torayib borayapti. Va mana shu fonda Rossiyaning o'zini madaniyati, o'zining tili va ta'sirini parvarishlash uchun qilayotgan mana bunday anchagina diplomatik bo'lmagan, ya'ni davlatlarning suverenitetini buzib bo'lsa-da, o'zining loyihalarini amalga oshirishi bu Rossiyaning anchagina murakkab ahvolda ekanligini, o'zining resurslariga va o'zining istiqboliga ishonmaganligidan va diplomatik resurslar, intellektual resurslarning yetishmayotganligidan ko'rinib turibdi deb aytish mumkin. Endi bunga rasmiy Toshkentning munosabati qanday bo'lishi kerak sizningcha? Menimcha bu yerda ikkita qadriyat, asosiy muhim qadriyat bor. Birinchisi bu O'zbekiston suvereniteti, ikkinchisi Rossiya bilan to'qnashmaslik. Ya'niki Rossiya baribir O'zbekistonning muhim bo'lgan iqtisodiy, siyosiy, geosiyosiy, xavfsizlik sohalarida, ya'ni gumanitar sohalardagi eng muhim hamkorlardan bittasi va O'zbekiston davlatchiligi, O'zbekistonning milliy manfaatlariga Rossiya bilan to'qnashish milliy manfaatlarga kirmaydi va shuning uchunki O'zbekiston bir tomondan o'zining suverenitetini urg'ulashi va vazminlik bilan, mo'tadillik bilan, sovuqqonlik va diplomatiya bilan mana shunday o'zining suverenitetini urg'ulashi va ayni paytda Rossiya bilan to'qnashishga imkoniyat bermasligi muhim deb o'ylayman.